kurashga bermaslik kerak. Berma! Va gol. Olimpiada endi bizda shu paytgacha sarob bo'lib kelgan narsa. Timur Kapadze yig'layapti. Sindirdi mana shu kadr. Yig'layaptimi demak, u ishongan. Har kun ertalab turgandan keyin yana shuni davom ettirishga o'zingizda kuch topa olishingiz kerak. Bitta narsani tushungan, bu terma jamoa, bolalar, bu vatan jamoasi, bu meni jamoamda. Maydonga chiqdingmi? O'linglarni hatto qoldirib chiqish kerak. O'zimiz yengishimiz kerak. Uzatma. Darvozamiz bo'sh qolyapti va birinchi gol bitta xatoyimizni golga aylantirdi Indoneziya. Bosim juda katta edi. Sizda vaqt yo'q. Bu situatsiyada tezroq ochilib chiqish kerak. Men soldat bolalar, vazifamni turibdi. Maqsadni qancha yuqoriga qo'ysangiz, shuncha tepalikka erishasiz. Давай, ножками толкай, Azam. O'ng qanotdan O'zbekiston hujumda ichkariga uzatma gol! O'zbekiston oldinda. Parij bizni kutib ol. Lekin baribir chidashga majbursiz, shu yo'lni tanladingiz. Biz olimpiadalarni ko'rardik, Tokioni ko'rganmiz, boshqa olimpiadalarni ko'rganmiz, Sidneylarni ko'rganmiz. Televizorda ko'rardik, endi bo'lib qolsam edi, ya'ni ota-ona xursand bo'lardi, o'g'lim mana shu yoqqa bordi degan. O'zbekiston futboli jahon chempionati va olimpiada kabi eng yirik musobaqalarda shu paytgacha qatnashmagan edi. O'sha Parij olimpiadasiga rejalar qilish jarayonida va qolaversa, hurmatli prezidentimiz tomonidan Tokio yakunlari tahlil qilinganda ham aynan jamoaviy sport turlariga ham e'tibor ko'proq qaratishimiz kerakligi, faqatgina natijalar bizda yakka kurashlar bilan cheklanib qolayotgani alohida ko'rsatib o'tilgan edi va futbol jamoasini maqsadli tayyorgarlik ko'rishini tashkillashtirishni rejalashtirdik. Tokio Olimpiadasi o'yinlarida jamoaviy sport turlari bo'yicha sezilarli natijaga erisha olmaganimizni ochiq tan olishimiz kerak. Agar kimdir bundan keyin ham oldingi Olimpiada o'yinlarida bo'lgani kabi faqat yakka kurash sport turlari hisobidan yutuqlarga erishamiz desak, albatta adashadi. Bilib qo'yinglar, bu mutlaqo noto'g'ri yondashuv. Bu haqiqatni barchamiz chuqur his etib, har tomonlama tushunib, aniq tizim asosida ish olib borishimiz zarur. Olimpiadalarga chiqish uchun nima yetishmagan bizga oldin degan tahlilni qilganimizda ko'pincha ko'p klublarda yosh futbolchilarga hali yetarli darajada ishonch bildirilmaydi va ular zaxirada qolib ketadi, e'tibordan chetda qolib ketadi va uni futbolchi sifatida rivojlanishiga doimiy o'yin amaliyotiga ega bo'lmasa, albatta uni rivojlanishini sekinlashtiradi. Olimpiada terma jamoasida ishlaganimizda o'sha 12-yillarda shunday bo'lardiki, Oliy ligadan olgan o'yinchilarimiz hammasi tayyor kelardi. Narigilarda olsangiz zo'r futbolchi, ammo tayyor fiziki tayyor emasdi, chunki bunday sharoitlar bo'lmaydi. Trenirovkaga chiqarganingizda bittasi kuchli, bittasi u talabga javob bermaydi. Trener nima qilsin? 11 ta futbolchi bilan o'ynamaydimi? O'shaning uchun orqada rezervlari yaxshi bo'lmasdi. Birga hammamiz o'tirib, bosh qotirib, nimadir yangilik qilmasak, yana o'sha davom etaveradi degan xulosaga keldik. Shu xulosalardan kelib chiqib, yagona bir jamoa tashkil qilsakda, ularni muntazam ravishda o'yin amaliyotiga ega bo'lishini tashkillashtirish asosiy maqsad bo'ldi. Trenerlar shtabini ham tanlayotganda bu ham seleksiya bo'ldi, albatta bu ham tahlil bo'ldi. O'zbekistonda kim yoshlar bilan yaxshi ishlaydi? Kim o'z ustida ishlayotgan murabbiylar? Kim zamonaviy yondashayotgan murabbiylar? Mana shu zamonaviy kelayotgan tendensiya va metodikalarni o'zida o'zlashtira oladigan murabbiy aynan shu loyihaga to'g'ri kelardi. Shunga hayotini bag'ishlay oladigan murabbiy kerak edi. Chunki bu loyihada yashash kerak. Bunda yashamasangiz bunda natija bo'lmaydi. Yaxshi to'pni yetkazib berdi. Gol! Timur Kapadze! Hayotimning 99% aynan futbolga bag'ishlaganman va futbol bilan yashayapman. Deyarli o'zimni
bilganim, taniganim faqat futbolni ichidaman. O'shaning uchun futbol men uchun hamma narsa. Menga sharoit yaratib bersalaring, bundan manfaatdorman, chunki bu bolalarni tayyorlash men murabbiy sifatida zainteresovanman. Ular kuchli bo'lsa, men uchun yaxshi. Birinchidan, hurmatli prezidentimiz boshlig'ida albatta, chunki u futbolda bilasizlar, infratuzilmasi boshlansin, komandani sodержанияsi bu oson narsa emas, katta mablag' kerak. Buni albatta prezidentimiz bizni qo'llab, futbolimiz rivojlanishi uchun yaratib berayotgan sharoitlarni bu birinchi o'chiritda, ikkinchi o'chiritda bu futbol federatsiyasi rahbariyati, Olimpiya komiteti rahbariyati ular bu narsaga qo'l urishdi. O'sha hali 3 yil bor Olimpiyadagacha. Hozirdan boshlaylik, hozirdan balki mana shu jamoani tuzaylik, bitta joyda jamlaylik. Shunaqa niyatda o'zi tuzildi. Ko'pchilik tanqid qilgandi, buni ochilganda bu loyiha nimaga ochildi, bularga hamma narsa mumkin, xohlagan jamoasini yig'ib oladi. Eng kuchlilar kerak emas. Не то что asosiy tarkibda o'ynayapti. 23 talikka o'zi kirdi, asosiy tarkib bilan shug'ullanayotgan futbolchilarga men tegmayman. Ular itak yaxshi usloviyada, именно o'sha dublda qolib ketgan. O'shalarni olaman, ularni kuchli qilaman dedim va albatta men o'zi yoshlar treneri, murabbiy sifatida ko'p bolalarni o'zi bilardim. Bunyodkor akademiyada boshlab dublgacha Bunyodkorda o'tkazganman va o'sha Temur aka qo'l ostida sborniga borganda Temur aka chaqirtirib, mana shunaqa proyekt ochilyapti, seni o'zim jamoamda ko'rmoqchiman. Hozirmisan deganlar, men u narsani o'ylamay rozi bo'lganman. Dublda bolalardan zo'r sastav yiqqandi, akamatdi bir paytlar. Bekarchi yurgan bolalarni, komandada o'yin amaliyoti bo'lmayotgan bolalarni yig'ib oldi, haqiqatan shularni oldida o'yin amaliyoti qilib ular tarbiyalab, o'zini bu eski taktikalarni bari qo'llandi bolalarga. Bolalarni haqiqatan tarbiyaladi bu. Тимур Тахирович взгляд такой, что ему нравятся футболисты, которые технически хорошо обучены, хорошо быстро принимают решения на футбольном поле. Одна команда нейтральный, у вас одно касание. Кто держит мяч до 3 касаний? То есть для него там физические кондиции не на первом месте. Мышление, интеллект он ставит выше. Teoriyalari bo'lardi. Trenirovchi proses polelarda qiynalgani uchun kelishardi, 1,5-1 soat vaqt berishardi. U 1 soatda trenov qilib yana ketish kerak. Ovqat masalasi yo'q. O'yinlarga o'yin kuni borilardi. Albatta bu masalalar qattiqdir, baribir o'sha yoshlarda o'sishda to'sqinlik qilishardi. Biz endi baqa olganimizdan keyin bu masalalarni hammasini yo'qqa chiqardik. Ba'zi deyli jarda shug'ullandik. Ba'zi gostinitsa albatta olindi. Nutritsiolog ovqat masalasi, восстановление. Это же год слышишь. Это 50 на 50 можно где-то сохранить, где-то. O'shandan keyin olimpik sistemasiga kirib, undan keyin tursangiz ham, qilasangiz ham olimpiada orzusi bilan yashaganmiz. O'zbekiston Super Ligasi o'tish o'yini. Olimpik Toshkent, Muborak Mash'al jamoalari. Zarba gol! Qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi. Ikkinchi urinish imkoniyat bor, zarba va gol! Jarima maydoni ichiga to'p olib kirilmoqda. Aldamchi harakat, zarba va gol! Voh, qanday gol! Timur Mamasiddiqov bosh bilan to'pni darvozaga joylab qo'yapti. Olimpik hisobda oldinga chiqib olmoqda. Mana sizga yangi tarix uchun dastlabki qadam. Olimpik jamoasi, mana bu yigitlar, siz bayram qilishga haqlisiz. Hal qiluvchi juda ham muhim o'yinda Olimpik g'alabani qo'lga kiritib ketmoqda. Hamma ham terma jamoaga tusha olmaydi. 23 ta futbolchi bo'lsa, hammasi 23 ta tushmaydi. Da batang deta 50%, 40%ni batdan olaman. Qolgan jamoalarda ham legionerlarimiz ko'p. Hozir boshqa jamoalarda ham o'ynashyapti. Olimpiyskiy terma jamoaga qo'shishni har bitta futbolchi xohlaydi. Buning uchun ko'proq ishlash kerak edi. Trenerimiz aytardi, ko'proq ishlasang sborniga borasan, terma jamoada o'zing ko'rsatasan. Futbolchi bo'lishingga tezroq shans bo'ladi. O'shaning uchun ko'proq harakat qilardi.
Bu terma jamoa bu hamma jamoalardan eng kuchli yig'iladi va butun O'zbekiston bunga muxlislik qiladi va ularni ishonchini oqlashing kerak va vatanni himoya qilishing kerak va bunga sen munosib bo'lishing kerak. Buni mas'uliyati og'ir, yuki ham og'ir. Olimpiadaga boradigan sportchilar o'z-o'zidan men xohlayman ertaga olimpiadaga boraman demaydi. Olimpiadaga borish uchun juda ham katta sinovdan o'tiladi. Katta musobaqalar orqali saralab boriladi olimpiadaga. Давай, ножками толкай, Asa. Biz uyimizda Osiyo chempionati o'tkazib, 2 yoshroq jamoa bilan ishtirok etdik. Ko'pchilikda savol bo'ldi. Nega bunday qilyapsizlar? Bu yer uyda o'ynayapmiz. Biz chempion bo'lishimiz kerak yoki hech bo'lmaganda deganda bizda birinchi o'rinda turgan vazifamiz olimpiada. Asosiy maqsadimiz shu futbol jamoani shakllantirib borish edi. Biz Iroq bilan o'ynadik. O'sha o'yinda men qizil kartochka olib chiqib ketdim. Bolalar 10 kishi bo'lib qanday jang qilishgan. O'shanda bilganman, işte biz bir-birimiz uchun jonimizni bera olamiz. Bu jamoa juda ajoyib oila yig'ilgan. Biz nima deydi, bir kulak bo'lib albatta chiqamiz deb 100% ishongan. Maydonga O'zbekiston hamda Saudiya Arabistoni jamoalarini taklif etamiz. 2000 da tug'ilganlar ham bor va hozir aynan mana shu yurt vakillari. Bor Norchayevda 2-qavat. Amaliyoti zo'r pas, hujum. Voy! Tep uy rikoshi. Zarba yo'llashga bermaslik kerak. Berma! Va gol. Berma deyapmiz. Oxiri urdi. Yaxshi imkoniyat Norchayevda yorib kirgan edi. Tomonga o'tmoqda Jaloliddinov. Pushka. Og'ir uchrash, og'ir, lekin yutsa bo'ladi bu o'yinda. Yutsa bo'ladi, ishonyapman. Urishkarga zarba! Lekin offside. Voy, Saudiya darvozasiga gol kiritildi, faqat hisoblanmadi. Yaxshi olib qo'ydi. Mana bu xavfli, mana bu xavfli. O'tgan. Stadion umuman jimib qoldi. Bo'ldi. Va Saudiya Arabistoni terma jamoasi desak ham bo'ladi. Bular yoshlar emas. Mamlakatimizda o'tkazilgan U23 turnirida Osiyo chempionatida g'oliblikni qo'lga kiritishyapti. Bunyodkor stadionida mana shunday zafarli o'yinlar. Bu mas'uliyatda xursandchilik olib kelayotgan joyda mag'lubiyat bo'lgani uchun bundan biz ham xafa bo'ldik, ham aybdordik, qandaydir aniq qilolmadik degandek, baribir mana shu bosim kim bolalar ularning ko'z yoshini ko'rdim, o'zim to'g'risini aytsam tribunaga qarab ularning olqishini ko'rib men ko'zim yoshib keldi. Что ular ham bu narsani to'g'ri tushundi. Bu narsaga qaramasdan bizni olqishladi, biz bilan birga bo'ldi. Bunda ushalmadim. Inshaalloh keyingi ko'z yoshim xursandchilikdan bo'ladi. 23 yoshda men pikka chiqqan Saudiyaga qarshilik ko'rsatishga kuchi yetmayotgan bo'lishi mumkin. 2 yosh katta akalariga qarshi matonatli futbol ko'rsatgan yigitlar. Mana shu yergacha yetib kelganligi uchun ularga rahmat deymiz. Ya'ni mag'lubiyatlar ba'zan yaxshi saboq bo'ladi. Har o'yinlaring yaxshi o'ynadilaringni, harakat qildilaringni qo'ldan kelguncha haydaydi.
buyog'iga nima buyog'? Buyog'iga biz yana kuchli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Мы должны еще сильнее быть, yana ham harakat qilishimiz kerak, yana ham tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Hozir tanqid qilsin. Faqat ish bilan bo'ldi. Boshini ko'tarib, yana ham ko'proq ishlash kerak bo'ldi. Men o'zimga necha bittasi aytgan. Aka necha pul tikdingiz Husaynga? Yo'q. Xudo bor tepada, bir so'm ham berganim yo'q. Baraka topkir, o'zini mehnati bilan. Agar pul berib futbolchi qiladigan bo'lsa, ular futbolchi bo'lmasin. O'zida bo'lsa bo'lsin, bo'lmasa kerak emas. Mani Shpolayda katta bo'lganda uyga kirmaydi yoshligida ham. Chaqirib onasi. Kelag'ay, ovqatingni yeg'ay. Men Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidanman. O'zimizning mahallamizda uyim yonida futbol maydoni bor. O'sha yerda 6 yosh, 5 yoshligimda futbol o'ynashni boshlaganman. O'shanda akam futbol o'ynardilar. Bu oyog'i chiqqandan futbol o'ynatardim-da mana yoshligidan. Keyin 4-5 yoshlarga yetganda uydagilar qo'yib bergan edi. Men o'sha paytda sekin o'zim chiqardim-da bunga qo'yimizni 1 soat aylantirasan, holdiga keyin chiqasan dedi. Keyin u ichi qizib, qo'yni qo'yib yuborardi, yugurtirib, hovlini u chetiga, bu chetiga yugurtirardi. Qo'shnidagi o'tib ketgan mashina degan. Keyin 10 minut bo'lgan orqadan chiqib kelardi. Keyin ko'rgan odamlar aytardi, sizlarning qo'ylaring ham sportsmen, yengillatayotgancha yuguradilar faqat. Futbolchi bo'lib yetishimga eng katta sababchi insonlardan biri tog'am. Tog'am Toshkentda yashaganlar o'sha payti va o'zini oilasiga men qabul qilgan. Tog'am yaxshi futbolist bo'lmasang, top futbolist bo'lmasang, nabarat qishloqqa qaytarib yuboraman degan. Menga Superligada o'ynaydigan futbolist kerak emas degan. Menga Yevropada o'ynaydigan top darajadagi futbolist bo'lishing kerak degan. 2016-yil momam rahmatli olamdan o'tgan bo'lsa, o'sha oxirgi gaplarni so'raganda, futbolchi bo'lgan dunyoda ko'rmadim, buvang ko'rsinlar dedi. O'sha payt dadam aytardi, va'dang esingda derdi. Ha, esimda. Qaragina, va'da bergansan menga emas, yigitsan, va'dangni bajarishing kerak derdi. Bir o'rtog'imizni o'g'li bordi, bu lagerda shu oyirgan paytim Husaynni bir akademiyaga olib borib ko'raylik. Aytdim, "Ey, qo'y, bundan futbol chiqmaydi" dedim. O'zim biladim, qachon bo'lsa olib boraman dedim-da. Keyin olib bordik keyin. Yoshligimizda bizga qo'ldan ukol urishardiki, vaksinaga ham shunga qarshi o'shanaqa urgan, o'sha kuni trenovkaga borganman. Keyin borganimizda trenerlar so'rashgan, kim o'shanaqa ukol olgan bo'lsa, bugun trenovkaga qatnashmaydi degan. Bizlar yana sarson qilmasin dedim-da. Emlash olganmisan so'rasa, olganmiz deb aytinglar dedi. U trenovka qilsangiz chanqatargan. Biz trenovka qilaymiz, chanqib ketamiz, ikkalamiz, ikkita bolamiz. Ota-onamizga qaraymiz, suv bormi deymiz. Chunki ular uzoqroq turishardi-da. Suv bormi deymiz, qaraymiz, ular bizga qarab, trenovka qilinglar, hozir tugaganda beramiz dedi. Trenovka tugagandan keyin trenerimiz chaqirganda ota-onamizni. Keyin "Endi bu kimdan?" Bu Malla dedi-da, "Malla bizdan" dedim. "Aka telefoningizni bering" dedi. "Buni bir ikkita o'yinni ko'ramiz, olib kelasiz" dedi. Keyin juma kuni ya shanba kuni telefon qilaydi. "To'ra aka, olib keling, Endi ertaga o'yin bor" deydi. 1 yil borganman. 1 yil qatnaganman Qarshiga. Akademiyada bo'lgan paytim trenerimiz Bunyodkorga yetkazib qo'yganimizdan keyin komandamiz tarqatib yubormoqchi bo'lgan. Tarqatib yuboraman, boshqa komanda olaman. Tog'am 2 o'g'li bo'lgan edi. O'g'li bilan bordim o'yinga. O'yindan keyin tennischi bo'laman, agar futbolist bo'lmasam degan gapimni kichkina o'g'li eshitib qolganda, uyga borib tog'amga aytib bergan. Endi yosh bola bo'lgan. Keyin eshitganman-da. O'shandan keyin boshqa unaqa narsa bo'lmagan. Было одно время, лет 15 где-то. Вот, были в семье трудности временные с деньгами, с финансами. Но на то время у меня друзья были, которые одноклассники во дворе.
Они уже работали официантами. И вот друзья говорили, давай к нам, короче, приходи. Я говорю, да не, я не могу, у меня футбол. Они говорили, что футбол, типа, ты не зарабатываешь. А у них реально были каждый день деньги. Но я так задумался, перчатки нужно, бутсы надо. Давайте, ладно, пойду. И буквально сколько я где-то, месяц где-то, грубо говоря, вот работал официантом. На футбол не ходил. Ну, то, что тут отпросил, сказал, там, объяснил то, что дома ремонт нужно делать. Туда пошел. И вот за этот месяц я сколько? 2 миллиона где-то заработал. Я вот после этого спокойно себе 2 пары перчаток, бутсы я купил. И все. И после этого я сказал, все, спасибо большое, я обратно в футбол. Biz endi o'ylaganimiz bu Toshkentga borib akademiyaga kirdi, o'zi hamma narsa o'zi bilan o'zi bo'ladi deb o'ylaganmiz-da endi. Borsak, yo'q, endi uy o'zing topasan, maktabga o'zing topasan, o'zing olib borasan, hamma sharoitni o'zing qilib berasan. Bizda bir marta adam bilan bitta holat bo'lgan. Shu Namanganligimizda bitta odam bizga kelib aytgan, biz uyimizda turadi bu bola, problem bo'lmaydi deb. Kelganimizdan keyin odam telefonni olmagan, hech nima qilmagan. Endi biz adam bilan meni olib kelganlar Namangandan Toshkentga. Keyin biz o'sha odamga telefon olganmiz, почти kechqurungacha kutganmiz. Ertalab kelib, kechgacha kutganmiz, telefonni olmagan, qaytarmagan. Keyin nima qilishimni, unisiga telefon qilasan, bunisiga telefon qilasan. Hech kim haliga yo'q. Bizda uy yo'q, joy yo'q, bunaqa. O'g'lim endi sheygacha ekan dedim endi. Endi qaytamiz, endi bo'yda endi. Keyin men foyda qilib borganman. Yo'q, qaytga. Kechqurun sovuq, Toshkentda qolmaydi ko'chada. Deda deyapti, ertamangacha bir narsa qilaylik. Moshada qolaylik. Haqiqatda moshada shu qoldik bir kun. Shu yerda ertamangacha moshani pechkasini yurgizib, bir narsalarni qilib, ertaman bo'ldi, sheriklari keldik. Endi qishlog'imizdan shu bitta oila Toshkentda yashardi, uzoqroq joyda, Toshkentda chekkaroq joyda. Keyin oxir o'shalarning oldiga borib, iltimos qilib, ular keyin olib qolishgan. Menga katta yordam bergan, o'zimni как o'g'ridek ko'rib, o'sha yerda yashaganman. Men Belarusda bildim qiyinchiligini. Uydan uzoqda biyolg'iz. Shu yoqda qor juda qattiq yog'ardi. Endi poyani tozalash kerak, biz o'zimiz tozalardik poyani. Ertalab rasmiy kanalga poyla tozalardik. Kirib kiyim almashtirib Turnobga keyin trenajyor. Uyga ham bormay o'sha razalkani o'zida qolib, 1 soat o'sha yerda uxlab, ikkinchi Turnobga o'sha yerdan chiqardik. Ovqatlar ham o'sha yerda sar, o'ynashcha qo'ylab. Rusha. Abduvohidda charchash bo'lmagan-ku, biz o'zimizda charchash bo'lganda. Chunki futbol internet maktab birinchi anovi edi, pulsiz edi. Biz endi men o'zim oddiy ustachilik qilib, ustachilik bilan o'sha o'qitganman-da, to'g'risi. Keyin o'sha oylik to'lovi bo'ldi, ovqatga deb ozroq to'lash, o'sha ham bizga nagruska bo'ldi-da, o'sha to'lov. Yana musobaqalari bor edi, boshqasi bor edi, kiyimi bor. Futbol o'ynagandan keyin keta bilasiz, bir oyga yetar yetmas charchab qolaveradi. Ustachilik bilan bo'lgandan keyin to'g'risi qiynaldim. Arada bir to'xtatib ham qo'yuvdik. Bir kun telefon qilib qoldi Furqat aka, Abduvohid dadasi. Nasaf akademiyasida badal to'lovi bor ekan. Yo'q, aytdim, men to'lalayman dedi. Men borsam mashg'ulotda ekan ular. Savol berdim, ham iltimosim bor. Mana shu to'lovni ozod qilsa bo'ladimi? Endi xullas yo'q degan gap bo'ldi-da, endi tushunmasa bo'ladi. Keyin chiqdim, bir so'radi. Nima bo'ldi dedim. Bo'ldi, yo'li bor ekan, qilsa bo'lar ekan, bo'ldi, hal bo'ldi deb yolg'on gapirganman. Shu bilan o'sha yerda bola qolib ketdi, musobaqalar yaqin edi, o'sha musobaqalar orqali terma jamoa murabbiylari buni ko'rib, terma jamoaga olgan. O'shandan keyin boyaga to'lovdan ozod bo'lib ketdi. Endi bu yolg'onni kechirasizmi endi Furqat aka? Yolg'onni kechiramiz endi. Tog'am juda ham qattiq qo'l inson bo'lgan. Umuman o'yinimga kelmaganlarda, kichkinaligimdan katta bo'lganimgacha bitta ham o'yinimga kelmagan. Aytgan, men o'yining borib ko'radigan urovingga chiqsang boraman degan. Bitta o'yinimga o'sha kelmoqchi bo'lganlar, yozganlar, o'yiningga boraman deb. Lekin o'sha borib kelmoqchi bo'lgan o'yinlaridan bir kun oldin o'sha koronavirus bo'lib qo'ydilar. O'shandan keyin nasib qilmadi kelishlar.
bu yo'l tanladingmi va oldinga maqsad qo'ydingmi? Albatta, yo'lda qiyinchiliklar bo'ladi va faqat mehnatni yaxshi ko'radigan, iroda ko'rsatadigan yigitlar oxirigacha boradi. Futbolda shunaqa. Har kuni ertalab turgandan keyin yana shuni davom ettirishga o'zingizda kuch topa olishingiz kerak. Yana shuni oldingizda turgan maqsadga erishmaguncha bir kun ham bo'shashishga yoki to'xtab qolishga haqqingiz yo'qligini o'zingizga gapirishingiz kerak. O'zingizga o'zingiz doimiy talabchan bo'lib, o'zingiz tanqid qilishni bilishingiz kerak. Tanqidni tashqarida emas, o'zingiz har kun tanqid qiladigan bo'lsangiz, unda siz ko'proq tahlilga berilasiz. Tahlil sizga to'g'ri yo'lni ochib beraveradi. Teoretический anovlar ko'p bo'ladi-da, tayyorgarlik. Кого-то келерсе, если здесь сюда движение hozir so'raydi. Резко разворачиваешь, он сeni закинет сюда. O'yinlarni ko'ramiz, o'rganamiz. Timur aka shunaqa yo'nalish olib kirdilar. Charchamasdan ko'raverardik, ko'rsataverardilar, o'rganaverardik. Yana biz faqat zo'rlardan o'rganganmiz. Bir xil trenerlar epizodlarni oladi jamoani. Timur aka o't video ko'rsatdi. Birinchi minutda Nito oyog'iga pas berdingmi, hamma narsasini ko'rsatib, o'sha miyangizga kirib oladi-ku bu narsa ko'rsatganlarni. Nonni og'zingizga chaynab berib qo'yadi, yutib olishingiz kerak faqat. Вот ваше расположение. На круге стоите. Здесь игрок стоит. Мы не должны выходить. Тем более сразу, когда кипа олмасdan turib, вы уже начинаете движение. Дальше гнал по-правильно. Если вы договорите кто на освобождение, как и сегодняшний факт, tushunsa bo'ladi. Или же здесь его turib начинать устанавливать. Опять же, bu ikki narsada sanoatga borish ochilish ehtimoli bor. Bomdodgacha uxlamasdilar-da. Chunki SMS yozsa, atvet yozardilar-da bemalol. Chunki shu videoni ko'rib o'tirgan bo'lishadi-da. Men shuni bilaman, shu video ko'rishadi. Murabbiylar bilan kelishadi, 2-3 gacha video ko'rishardi. O'yindan keyin o'yini bo'ldik. Malayziya bilan birinchi o'yin o'ynagan bo'lsak, o'yinni yozib beraman xonalariga kirib, o'sha murabbiylar ujundan keyin murabbiylarni chaqiradilar, videoni ko'rishadi, o'yinni ko'rishadi, to'liq o'yinni ko'rishadi. Ba'zida men so'kaman buni. Uyga mehmonga boramiz, o'tiramiz. Men yotaman desam, u internetda nima qilyapsan? U o'yinni analizlari bo'lmadi. Bizda bunda basta o'yin tamom bo'lgandan keyin borib choyxonada osh yeysan, bolalar bilan o'tirasan, ordig'ingni chiqarasan. Futbolni jikalini chiqarib, yo'q uspet qilmay ertaga bolalar bilan analiz qilishimiz kerak. Bu 24 soat постоянно proses ketadi. Men uyga borib kelganimda ham ayolim bir narsa gapirayotgan bo'lsa, men bunday qarayman, to'xta, sen meni eshityapsan, o'zi bu как привычка bo'lganda. Nima dedi? Mana shunaqa nima dedim deb, mana shunaqa savol beradi. Men ham uni eshitaman, ham xayolimda o'zi ertagingi kunni rasporyadagina yoki trenirovkani yoki mana qilsam bo'ladi yoki o'tirganda bir narsa fikr keladi yoki mana shunaqada постоянно mana shu protsessdasiz. Вот я всегда там стал уставший, да? Да, я пока сюда шел, у меня чуть тык-тык-тык-тык, и меня хоп-хоп, я проснулся, и здесь уже нормально. Тимур Тахирович собрал себе помощников, именно тех людей, которые за идею. Молодые, амбициозные, с желанием работать и единомышленники. Adam har doim aytadi, faqat polda salla emas, sallaga qaraydigan odam bor. Ular bo'lmasa nima qila salla deyishadi. Massajistlar, analitiklar, videochilar, ular bo'lmasa nima qila olasizlar? To'g'ri o'ylasiz. Hech narsa qila olmaymiz. Biz yiliga 2 marta yilni boshida, bahorda, kuzda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkazamiz. Respublika sport tibbiyoti ilmiy amaliy markazida natijalarga qarab to'liq tahlil qilib, har bittasini o'rganib chiqib, o'rganib bo'lgandan keyin qaysi futbolchimizga qanaqa vitamin kerak, yo'nalishni beramiz. Ularni o'zlariga ham tushuntiramiz. O'ziga kerakli vitaminlar olib ishlaydi. Harakat qilinglar bolalar. Обязательно protein ichib olinglar. Роль аналитика – это сэкономить время главному тренеру. То есть мы собираем большой объем информации. Без анализа своей работы мы не можем понять, мы растем или наоборот у нас идет регресс. Поэтому ребята почти до сих пор подходят постоянно, спрашивают, хорошо ли я сыграл, плохо ли я сыграл в плане двигательной активности по дистанции, по скоростным режимам. И я стараюсь постоянно как-то их консультировать.
Kim очень ходила, что было? Anvar Rashidov, maratonlar murabbiyi. Men o'ylayman, Olimpiadaga chiqishimizda ko'p yo'l qismatik, finalda yutib olmoqchi. O'ylaymanki, o'zimiz bunaqa ishonchli himoyamiz, darvozabonimiz turganda, bu odamni ham o'rni juda ham katta deb o'ylayman. O'shaning uchun bu odam qanaqadir o'zlari fikrlarini berishlari kerak, bu muxlislar bilish, o'z qahramonlarini tanish kerak deb o'ylayman. Yo'lchalik emas, Javobroq. Mayli bolalar, кружочек qilasizlar, bolalar o'rtaga. Там чуть эмоции добавим, здесь пас-перепас, чуть квадраты переводные поиграем и чуть вторую зону промоделируем. Bo'ldi. Bir marta muammo bo'lganda, Fujayra shahriga borib joylashganimizda birinchi mashg'ulot maydoniga kirib kelyapmiz. Unda qaratdi, mashg'ulot maydoni FIFA standartiga to'g'ri kelmaydimi deb aytibdi-da. Undan keyin biz qadamda endi metrimiz yo'q edi, qadamda sanab chiqsak, rostdan ham kichkina bo'lib chiqqan. O'shanda u ko'zi bilan o'sha narsani aniqlaganda tajriba. Ammo o'shandan keyin har bitta mashg'ulot maydoniga borishdan oldin FIFA standartiga to'g'ri keladimi? Urilish qancha, balandligi o'tdi balandligi, suv necha minut oldin qo'yilishi kerakligigacha o'rgatardi-da menga masalan. Va mashg'ulotlar maydoniga qarab mehmonxonani qidirishni ham shu odamdan o'rganganman. Mashg'ulotlar maydoni bilan gostinitsani orasini ham 20 minutdan uzoq bo'lmasligi kerak deb talab qilaman. Uzog'i bilan bizning yo'limiz 1 soat ketsin, borish kelishimizga degan talabi ham bor. Undan ko'pi ko'p. Холодную колу дать еще? Нет. Мороженое? Если мороженое можно. Либо чай. Мои обязанности заключаются в том, чтобы подготовить футболиста непосредственно к игре. Пульс, вес, артериальное давление постоянно перед игрой измеряем. Мы смотрим, как он спал и как он выспался. Бывает давление высокое, давление низкое. Ну, если человек, например, вчера не режимил, у него будет высокое давление. Потом с этим давлением надо бегать 90 минут. Да. Кто-то выдержит, кто-то не выдержит, а может быть что-то плохое. Да, у вас спортивные, да, 120-180. Серьезно? Да. Хороший давление, да. Katta g'alabalarga erishishda inshaalloh hujjatlaringni qanaqa qilasizlar? 1-2-3 ga Futbolni trener degan uni mana qanaqa yutuqlarga erishishi, qanaqa natijasi ko'rsatishi 70% odamlar bilan gaplashishi. Ani management deydi. Mana shu 70%. Futbol bilimi, futbol taktika bilimi faqatgina 30% deydi. Mana shu odamlar bilan qanaqa gaplashadi, qanaqa atmosfera yaratib beradi komandani ichida. Mana shu narsadan hamma natijalar kelib chiqadi-da. U juda yaxshi tushunadi o'yinchilar psixologiyasini, hamma bolalarda qanaqa. Mana shu eng katta yutug'i deb o'ylayman. U biladi qayerda erkinlik berish kerak, qayerda qattiq ushlash kerak. Teoriyalarga bolalar yoki nimagadir trenirovkalarga bolalar kech qolsa yoki o'sha kuni kecha ham ko'rdilar, kalidor qildiradilar. через коридor qilamiz. Maksimal qaraydi bu narsaga. Kayfiyat bilan trenir qilish kerak. Esa sen Korridor o'tyapti. nima? Undan keyin sen o'zi tug'ilgan kunga chaqirding. Как время bergandek bo'lyapti koridorda. Jazosini o'zi to'xtab turing, hamma
21 asr bolalari bular уже boshqa o'sib kelyapti. Bularda xarakteri ham, fikrlashi ham, mentaliteti ham boshqa. Bularga boshqa podxod kerak, boshqa tushuntirishlar kerak. Bir xil payt bo'ladi, miya qizib ketadi, o'yinlarda ko'p urushib ketardim. Keyin Timur aka o'zi hali o'zingni bosib olib o'ynagan. Kuchingizni shu urushga ketkazganingizdan ko'ra o'yinga ketkazganingiz yaxshi. Keyin shunaqa holat bo'lgan, bir marta Timur aka aytganlar menga. Menga emas, hammaga aytganlar, xullas ko'payib ketdi. Agar yana kimdir futbolga xos bo'lmagan ish bilan olsa kartochka dedilar, terma jamoaga chaqirmayman dedilar. Menga bunaqa bolalar kerak emas dedilar. Men jangga unaqa bolalar bilan bormayman derdilar. Masalan, hujumchilar gol ura olmay qolishi mumkin yoki o'yin yaxshi chiqmay qolishi mumkin. O'sha vaqt chaqiradilar, nima muammo, nima bo'lyapti? Yoki faqat gol urishim kerak deb ko'p o'ylab boryapsanmi? O'zingga ko'p ovoryapsanmi? Faqat gol uchun chiqma deydilar. Masalan, kamandan foydasiga chiqsang, senga shunaqa moment kelib qoladi, urib ketasan deb shunaqa to'g'ri tushuntiradi. Qadrli futbol ishqibozlari, muhim uchrashuv oldida turibmiz, muhim bahs. Anchadan beri o'ynaymiz ular bilan, Saudiya bilan. Lekin mana shu oxirgi nuqtasi edi, battle'da qanaqa. Davlatingiz nomidan chiqqaningizda endi ikkita jamoani ham olib qarasangiz, urushga chiqqandek chiqiladi. Unaqa payt biz ham urushga chiqqanmiz, ular ham urushga chiqqan. Ikkita jamoa ham o'zini davlatini himoya qilish maydonida, jang maydonida. Bizning jang maydonimiz stadion. Shu jang maydonida o'zimiz sohamizdan jang qilamiz ular bilan. Duo ketdi, pas boshlandi, darvozabon orqali o'yinni boshlaymiz. Agar mana bu bosimdan qo'rqqanimizda yoki jamoalardan qo'rqqanimizda guruh bosqichida bizga imkoniyatimiz bor edi jamoa tanlash. Masalan, keling, gruppadan chiqqandan keyin biz to'g'ridan-to'g'ri hammani yutdikdan keyin Saudiyani tanladik. Biz undan ham osonroq raqib tanlab chiqsak bo'lardi. Qoida buzildi, hakam ko'rdi, hammasini ko'rdi. Jaloliddinovga nisbatan qo'pollik. Там была война. Там не было футбола. Там рубка была. Qachon o'ynagan bo'lsak, ular bilan har doim shu urush, nimadir bo'lgan, skandal bo'lgan, provokatsion o'yinchilarda boshqachada ular. Shu o'rganib qolganmiz bu narsaga. Oldin juda pand yerdik bu narsani. Bizda faqat pandga qizil olaverardik ularga qarshi. O'zimizni ushlab tura olmasdan. Buni var ko'rish kerak. O'rtoqlar, var ko'rish kerak. Ikkinchi marotaba hozir Jasur Jaloliddinovga nisbatan yovvoyilarcha munosabatda bo'lishyapti. Endi ko'rish kerak, bu vardagilar bormi, ishlashyaptimi? Jasur Jaloliddinov. Bunga o'zi ikkinchi marta qo'pollik ishlatishdi. Shunga umuman u qizishmayotgani meni xursand qilyapti. Chunki ko'rsatma shunaqa bo'lganda, bolalar provokatsiya qiladi bular, ana qo'pollik ishlatadi, boshqa bo'ladi. Chunki teoriyada ham xuddi shunaqa gap gapiriladi, qo'pollik ishlatadi. Hamma anaqasini ishga solib ko'radi, yutish yo'lida. Salla bularga uchmalaring. Bu ajoyib imkoniyat. Birinchi bo'lib yetkazamiz. Gol! Qarab o'tirmadi. Norchayev fenomenal Ronaldo kabi o'ynab yubordi. Gol urganimda, shuni burilganimda dadamlarga to'g'ri qarab qoldim-da. Qarab shunday xursand bo'lganlarini ko'rdimki, hamma charchoq, shuncha yil qilgan mehnatim, shuncha qiynalgan narsalarim o'zi ko'zimga oldiga ko'rinmay qoldi bunaqa. Birinchi o'rinda ota-onangizni xursandchiligi-ku, ota-onangiz shunday nima bo'lsa qo'lingizdan kelganini berasiz. Ana endi o'yin boshlandi do'stlar. Timur Kapadzening asosiy ishlaridan biri bu pressing. Агрессивный футбол. Команда должна постоянно прессинговать, не давать сопернику свободного времени, да, постоянно вести единоборство, чтобы соперник, скажем так, не только мог развивать атаку, но и где-то оказывать на него психологическое воздействие. Да. Набу.
первую очередь надо оказать медицинскую помощь, охладить, заморозить, обезболить травму. Футболист, когда лежит, он не видит, сопернику дали желтую карточку или не дали. Ну, ты видишь этот момент, тем более, когда такая ответственная игра, ты ему говоришь, лежи подольше, а я буду замораживать тебя подольше. Sariq kartochka va do'stlar, qutlaymiz, tabriklaymiz, qutlaymiz. 2-3 sariq kartochka ko'rsatish mumkin bo'lgan qizil kartochka. Pasmidi, golmidi, zarbamidi? Bir ikkita zarbadan keyin уже chiqishadi, значит, boshqa situatsiyalar bizda ochiladi. Zix himoyachiga qarshi birinchidan rikoshetlar bo'lishi mumkin. Bir-biriga xalaqit qilishi mumkin. Ikkinchidan уже turmaydi, chiqishga to'g'ri keladi, chunki zarba bermaslik kerak. Значит, bo'shliqlar ochilishi ehtimoli bor. Pardon etiladi. Agar yaxshi vaziyatda tursalar ham uzoqdan tepish kerak, chunki har birida yaxshi udari bor, zarbasi bor va kirish ehtimoli 50-50. Agar yaxshi tushsa, и добивание. Darvozabon to'pni qaytarib kelgisi. Gol! 2-0 O'zbekiston ajoyib o'yin o'tkazgan holda Norchayev hamda Rahmonaliyevning gollari evaziga keyingi bosqich masalasini hal qilishyapti. Bitta o'yin yutilsa Olimpiadaga chiqamiz va bu narsani bolalar ham hammasi sezib turibdi. Indoneziya ham O'zbekiston singari matonatli futbol ko'rsatgan holda chiqdi. Kuchli raqibi ustidan g'olib holda chiqdi. Shamshko'l qishlog'i, bizning qishloq. Indoneziya bilan o'ynagan paytimiz ham, ya'ni finalda shu qishlog'imiz o'rtasiga televizordan olib chiqib, hamma ko'rgan o'yinni. Shu menga o'sha Indoneziya bilan o'yindan oldin bir kun oldin aytishdi, uyingga shu televideniya boradi. 2020-yilda ham Saudiya bilan o'yinga kelishgan, işte o'xshamay qoldi. Indamay qaytib chiqib ketishganda. Bu menga yana nima deydi, motivatsiya berdi. O'sha birinchi marta borishganda, shu men ota-onam ularning oldida sal ozgina bo'lsa ham yomon ahvolga tushdi-da. Yutqazdik, endi kelib indamay chiqib ketishdi. Bu safar unaqa bo'lmasligi kerak. Bu safar naborot bagida ularning oldida ota-onam yuzi yorug' bo'lsin degan maqsadda 2 barobar kucham bo'ldi. O'yindan oldin albatta siz endi o'tirishga joy topa olmaysiz u yerda. Chunki butun xalqimiz kuzatyapti. Prezidentimiz kuzatyapti. Hamma butun O'zbekiston, hattoki O'zbekistonda yashamaydigan vatandoshlarimiz ham shu o'yinni kuzatishlarini va bosim juda katta edi. Aytganlar, o'ylanglar, qancha O'zbekiston oilalar qancha duo qilishyapti. Ota-onalarni ko'zinglar oldiga qo'yinglar. Qanaqa shans bu? Yutinglar, dalcha chiqinglar. Qanaqa soperning bo'lsa ham bizni oldimizda turgan любой soperlikda biz 3 g'alaba qozonishimiz kerak edi va Olimpiadaga chiqish uchun bu to'siq bo'la olmash kerak edi. Lazım haymat bola bitta narsani tushuninglar, bu terma jamoa bola, bu vatan jamoasi, bu meni jamoam emas. Maydonga chiqibmi? O'liklarni hatto qoldirib chiqish kerak. Men soldati bola, vazifamiz turibdi, uni bajarishimiz kerak. Boshqa narsa. Yana stadion, yana ikkitasi kelib Parij qilsa, biz maqsadimizdan voz kechmaymiz. Yerni o'ylash. Давай, bola shu imkoniyat bo'ldi. Bu imkoniyatga 1000 foizga qo'ndiradi. Давай. Assalomu alaykum, xayrli kech barchaga. Osiyo Kubogi U23 Olimpiya o'yinlariga saralash turniri ham deb atalmoqda. Yarim final o'yinlari start olyapti. O'zbekiston Indoneziya bilan startga omad yor bo'lsin. Zarbaga tayyorgarlik ko'rmoqda. Birinchi zarbamiz. Hozir esa yaxshi pas. Zarba Odilov tomonidan out tashlandi. Yana o'sha zonaga biznikilar tayyor. Bu narsa o'rganilgan. Shuning uchun to'pni qaytaryapmiz har safar. Chunki bilamiz nima qilinishini. Birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi. Oson bo'lgani yo'q. Birinchi taymni ochig'i yaxshi o'tkaza olmadik. Gol urish qiyin bo'ldi. Mana ursak hozir chiqamiz bo'lganligi uchun ham emotsional tarafdan juda qiyin bo'ldi bizga. Я смотрю, как мы действуем
в атаке, как мы действуем в обороне, как соперник реагирует на наши действия в атаке. Соответственно, в перерыве один из тренеров показывает видео, да, главному тренеру мы доносим свою информацию, свое видение, как мы можем сделать. Timur akam o'sha Qatarda bir gap aytuvdilar endi обсуждениеda qaysi kimni qo'yamiz, qanaqa qo'yamiz o'shani aytdilar. Mana shu 22 ta boladan Lyuboyni qo'yaman dedilar. Lyuboyga 100% ishonaman, chunki nima qilishni biladi. Bu yerdan bu yerga qo'ysa nima qilishni biladi, bu yerdan bu yerga qo'ysa nima qilishni biladi. Nima bo'lmasa ham hozir buni mexanizmni olib tashlasam, bunisini qo'ysam ishlayveradi. Sistema qo'yilgan. Chunki bu jamoa o'yin, bu soatga o'xshaydi. Hamma detallar birdek ishlash kerakda. Har bir o'yinchi o'zini vazifasini yaxshi bajarsa, jamoaviy o'yin o'shanda yaxshi ketaveradi. Ya'ni o'zi reja ham shunaqa edi. Ikkinchi bo'limda baribir disiplinada qattiqdir уже charchagandan keyin buzilishlar ko'zga tashlanmay turadi. Husayn Norchayev ikkinchi taymda maydonga tushdi hujumga. Jaloliddinov ham asosiy tarkibga maydondagi futbolchilarga qo'shildi. Uzatma. Darvozamiz bo'sh qolyapti va birinchi gol bizning darvozamizga urilgan. Birinchi gol Abduvohid Ne'matov 4 ta o'yinda darvoza daxlsizligini saqlab kelayotgandi. Indoneziyaga qarshi oldingi chiqishda xatoga yo'l qo'yyapti. Bitta xatoyimizni golga aylantirdi Indoneziya. Ko'z oldimdan shu 3-4 yillik va tayyorgarliklar hammasi o'tib ketdi. Bular bilan 6 yil yurganim уже 1 sekundda o'tib ketdi, shunchalik. Shunda o'tirib qoldim men o'sha syomka qotgan joyimda, o'sha stolda cho'kkalab qoldim. O'ylaysiz, nahotki shuncha yo'l bosib o'tgandan keyin mana shu narsa Olimpiada yo'llanmasi nasib qilmagan bo'lsa deb ozgina xayoldan o'tdi. Biz erta qaytib ketamizmi degan narsa bor. Bo'ldimi, bu yoqqa keldikmi? Gol uralarmikimiz degan xayol ham o'tadi. Gol uramiz degan xayol ham o'tadi. Shu vetdi. O'zimizga bo'lib qoldim, qanaqadir. Chiqolmasak nima bo'ladi? Hozir O'zbekistonga qanaqa boramiz? Qaysi jamoamiz bo'lmasin, so'nggi yillarda comebacklar mamlakatiga aylanyapmiz. Comebackiston deb ham futbol muxlislari e'tirof etishyapti. Ну, я подумал, что хорошо, что Индонезия забила. Сейчас мы раскроемся и еще лучше начнем играть. Потому что после гола пульс начинает биться сильнее и желание забить становится еще больше. Hakamga tushuntirilyapti vaziyat. Bir monitorga qarab ko'rmasmikin? O'sha yerda ofsayd bo'lmaganmikin degan his o'tdi. Yordamchi hakam golni hisobladi. Yordamchiga qaradim, hisobladi. Markaziy hakam hisobladi. Bitta umid Vardan edi. Chunki agar biz birinchi bo'lib golni qo'yib o'rganimizda Indoneziya yotib olardi. Ikkita avtobusni qo'yardi-da, u avtobusni buzib o'tish juda qiyin bo'lardi. Offside! 0-0. O'sha yarim santimetr ofsayd haqiqatan ham bo'lgan ekan. 4 millimetr deyishdi ekan. O'yinga tushishdagi emotsiyadan ham balandroq bo'ldi desa bo'ladi. Bizga qandaydir bir ikkinchi hayot berilgandek bo'ldi-da. Bo'ldi, ikkinchi yo'l ochildi. Mana sizlarga hamma narsa sizlar uchun nima qilsanglar qilinglar degandek bo'ldi-da. Ey Xudo, uruyli, Xudo, buvimlarning duolari, buvim rahmatli bo'lib ketdilar. Buvimlar aytardilar, ey Xudo xolisa Olimpiadaga chiqasizlar, bolam, Parijga borasizlar. Ey Xudo, mana shu buvimlarning duolari. 0-1 da ham kurash davom etardi. 0-1 da ham kurashishardi. Hozir esa signal, birinchidan biz uchun signal bo'ldi, jiddiy. 5 talik himoyachi badziq bo'ladi. Bu himoyani biz raskachat qilish kerak. Bo'shlarni topish kerak. Bo'shliq nima orqali topasan? Tezda bu tarafga o'zgartirgandan keyin bular vaqt bu tarafga smeshcheniya qiladi. Qaraymiz, biz bu tarafda yaxshi imkoniyatimiz bor, yo'q, yana tezroq almashtiramiz. Biz o'yinni tempini tezlashtirishimiz mumkin. Nima orqali? Faqat pressing orqali. Bitta pressingga borsak, komandani tezlashtiramiz, ular tezroq o'sha vaziyatdan chiqish kerak. To'pni tepada yoki pas orqali chiqish kerak, to'g'ri keladi. Pas orqali chiqayotgan bo'lsa, biz agar to'g'ri pressing qilayotgan bo'lsak, значит, qayerdadir yo'qotadi. Biz kontra pressing qilishimiz mumkin. Xotirjam finalni tomosha qilardik. O'ng qanotdan O'zbekiston hujumda ichkariga uzatma gol! Norchayev kutgan edik uni. Maydonga tushdi, hal qildi. Orzuga yaqinlashyapmiz do'stlar. O'zbekiston oldinda. Zaxiradan tushgan Hamraliyevning pasini zaxiradan tushgan Norchayev golga aylantiryapti. Esimdan esdan chiqmaydi asosan. Yani hayotimdagi hozirgi paytgacha eng yaxshi uzatma bo'lgandi. Eng muhim, eng esda qolarli.
hozir VAR ko'rib qizil ko'rsatish kerak o'zi aslida. Qizil kartochka. Ruxsat berildi. Jaloliddinov zarba yo'lladi. Yaxshi imkoniyat, darvoza bo'sh. Gol, avtogol. 2-0. 11 ga 10. Olimpiada Parij bizni kutib ol. Do'stlar, tabriklayman. Biz tarixda birinchi marta Olimpiya o'yinlariga yo'l oldik. Emotsiyalar chiqib ketdi, bor shuncha yillik bosim, hamma narsa bittada chiqib ketdi. Ajoyib natija, ajoyib jamoa. Rahmat deymiz ularga. Haligacha tushunmadim men nima qilganimizni. Hech kim qilmagan, shuning uchun yaxshi tushunmadim nima qilganimni. Mana ular jamoamiz qahramonlari, futbolchilarimiz, barcha. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi katta ish olib borildi so'nggi yillarda. Men bunga guvohman. Qiyinchilik bilan bosib o'tgandik bu yo'lni. Shu tog'uz cho'qqisidagi ko'rinmay turgan kubogimizni olib ketdik-da o'sha yerda. Yelkada shuncha yil og'ir yuk ko'taraverdik, tushdi. Xursandchilik bo'ldi. Ashundan keyin o'sha yutibmiz endi maza qilib. O'yindan keyin birinchi bo'lib kirib, dadam bilan gaplashdim. Intervyu beryapti ekanlar. O'sha intervyuni birga berganmiz o'shanda. Жена и дочка. Позвонили, поздравили. Они тоже смотрели, болели, радовались. Они все кричали: папа, ты опять уезжаешь, да, теперь? Да. Ну, семья уже привыкла, то, что папа работает, папа в разъездах. У меня жена иногда обижается, почему, говорит, так часто это самое уезжаете, не бывает постоянно в поездках. Я говорю, что делать, такая работа, я говорю, у меня 3 девочки, я говорю, у меня еще там 30 мальчиков, такие же дети мои. Ну, они терпят, для них футбол то же самое, как и для меня, потому что у них уже другого выбора нет. Семья спортсмена, и им достаточно тяжело. Достаточно тяжело, и нашим женам, наверное, нужно поставить памятник. Который медали завоевал со сборной Узбекистана, я все привозил домой, и дети у меня уже встречали. Это их медали, они говорят. Это он с игры приехал, я в Ташкенте была, и он мне вот пришел с порога и говорит: мама, это тебе, говорит. И я вот привезла, думаю, Я тебе просто дал на тот момент. Нет, ты мне подарил. Я не знал, что это медаль здесь. А я привезла их. Umuman mana olimpik loyihasi ko'rsatdiki, agar yoshlarga, iqtidorli yoshlarga, salohiyati bor yoshlarga ishonch bildirilsa va ularni doim qo'llab-quvvatlab turilsa, ular o'sishga erishadi. Agar siz ularni oldiga faqat vazifani bajarish, mana bu vazifa bosim o'tkazaversangiz, ular erkin rivojlana olmaydi. Shu loyihada qancha futbolchilar ko'rdingiz? Ba'zi klublarda hattoki dublga ham kelmasang mayli degan futbolchilar mana hozir terma jamoamizga nomzod futbolchilar bo'lib turishibdi. Shuning uchun bu loyiha o'zini oqlab va yosh futbolchilarga o'zini o'stirish uchun, o'zini o'sha salohiyatini yuzaga chiqarish uchun, rivojlanishi uchun bir maydoncha. Qancha futbolchilarimiz, kuchli futbolchilarimiz ko'p bo'lsa, terma jamoa bundan yutadi. Bir bo'lib, hamma o'zimizning qiziqishlarimiz, o'zimizning xarakterlarimizni chekkaga surib, ahillikni birinchi o'rinda qo'ydik. Bizdan keyingi avlod uchun katta shpargalka qoldirib ketdik. Endi ularda his-tuyg'u bo'ladi, ishonch bo'ladi. Olimpiadaga chiqqanimiz o'zbek futboli tizimli ravishda rivojlanib qoldi degani emas. Qiladigan ishlarimiz juda ham ko'pligini bilamiz. Albatta erishilgan yutuqlar, yaxshi natijalar bu hurmatli prezidentimizni futbolga bo'lgan mehrlari, doimiy qo'llab-quvvatlashlari desak to'g'ri bo'ladi. Va shu fursatdan foydalanib futbol jamoatchiligi va shaxsan o'zim nomidan hurmatli prezidentimizga ishonchlari uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Все мне говорят,
такой успех я достиг в таком возрасте. А он говорит, теперь вы по пенсии будете сидеть спокойно отдыхать. Я говорю, нет, отдых. Никто не останавливается на достигнутом. Этим самым и отличается профессионал, настоящий профессионал от обычного человека. Вся работа еще у меня впереди, я думаю, я еще полон сил, энергии работать дальше, готовить еще новых молодых талантов, талантливых вратарей для узбекского футбола. Olimpiada sizlarni masalan ko'p hayotlarni o'zgartiradi deyishganda endi bizga ham eng tarafdan ko'p motivatsiya bo'lgani ismimizni tarixga yozib qo'yish O'zbekiston uchunda. Qachon chiqilmagan birinchisi bo'lishda, mana birinchisi ham yozilib qoladi-yu. Olimpiadaga chiqish vatanga nimadir bera olganini his qilish tuyg'usi. Bu yigitlar ko'rsatdi, Olimpiadaga birinchi marta yo'llanma qo'lga kiritib, iloji yo'q narsani o'zi yo'qlagan. Xudo xohlasa, endi keyingi qadamimiz o'sha jahon chempionatiga chiqish bo'lsin. Eng asosiy biz qisqa o'sha muddat ichida muxlislarimizga ham, xalqimizga ham ozgina bo'lsa ham xursandchilik olib kela oldik. Bundan biz juda g'ururlanyapmiz, xursandmiz. Vatan jamoasini qo'llab-quvvatlashda, sevishda hech qachon charchamaydi.